7 полный full, hozir ko'rganinglardek полный tayyor. Xohlayotgan akalarimiz uchun, akalar, круговой тонировка, injektor motor, propan gaz, xullas, полный mashinaga apparaturani falon pulligini qo'yish kerak ekan. Рупорный мешалка lar, karazeri, родной salon. Пробег 79 ming. Чтобы счастливо дарить все цветы. Xullas, mashinaga 6 ming to'lashyapti. Egalarini nomerini qo'yib beramiz. Mana buni qarang. Bagaj otaveraman deyapti. Xullas, tayyor mashina. Egalari nomerini qo'yib qo'yamiz. Mashinaga 6 ming to'lashyapti. Mana